Maşallah, lekin qo'ylar hammasi suyali. Akalar xudo xolasa 600 mingdan. 1 million 600 mingdan, evet. Telefon qilishsin bo'ldi. Alloh. Havasga boqamiz. Shu Edilboy zotga degan akalarimiz qoldi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz hurmatli obunachilari. Azamjon menga bundaqa yemga tayyor qisir so'lovlardan chiqarib turing degan akalarimizga bugun o'ta maxsus video bo'ladi. Akalar xudo xolasa videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosing, kommentni chiroyli qilib bomba qilib turing akalar. Xudo xolasa bugun o'ta boshqacha video bo'ladi. Akalar xudo xolasa hafta kuniga bugun dushanba 2025-yil 30-iyun. Akalar xudo xolasa o'sha Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i. O'sha arzon cho'ptimchilar qishlog'ida xudo xolasa qisir so'liqli yemga tayyor suyagi katta variantlardan keyin. Akalar xudo xolasa videoni oxirigacha ko'ring. Like'larni bosib bomba qilib turing. Xudo xolasa bugun o'ta maxsus video tayyorlayapmiz. Xudo xolasa oxirigacha ko'ring. Xudo xolasa zo'rlardan chiqadi o'sha Tursun Po'lat do'stimizdan narxlarini chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum obunachilar, Azamjon aka. Nimaga? Yaxshimi? Bugunga bariq qisir qo'ydi, narxini ham o'zini ham yoqaman. O'ta boshqacha bo'ladi. Bugun vobshe boshqacha bo'ladi. Video oxirigacha ko'rib turishdi obunachilar. O'tgan safargilar necha minutda tugadi? O'tgan safar qo'ylam yarim soat qolbormay Tugadi. Xudo xolasa bu safar hamma bitta odam oldi desak ham bo'laveradi. Xudo xolasa Ular ham Azamjon aka bir paytga nechta birinchi partiyaga 10 dona akalar yemga tayyordan olamiz degan akalarimizga. Mo'g'ana. Mash. Bugunga necha partiya? Bugunga 3 partiya chiqadi Azamjon aka. O'ta yengil qo'zlar. O'ta legendarniy qo'ylar deganman. 1 million 600 mingdan ham qo'z chiqarib beraman dedingizmi? 1 million 600 mingdan ham qo'yaman. Aniq Jaqqa javob. Dangam aytgan qo'yinchi bitta yurishini ko'raylik, mana shu asfaltda bir yurishini ko'raylikchi deydi. Mana akalar, xudo xolasa suyagi katta yemga tayyor o'sha yem go'shinalishda baqamiz degan oshtoqalarimizga xudo xolasa tashlab qolsalar deydi. Tursun Po'lat nechta dedingiz bu yerda? Nech bosh dedingiz bu yerda? Soni bir pachka. 10 dona. 10 dona akalar yemga tayyor ishqibozchilikka baqamiz. Puli yengil qo'zin narxida bo'lsa degan akalarimizga xudo xolasa tashlab qolsin. Mana akalar, xudo xolasa Tursun Po'lat yoshlari qanaqa bo'ladi? Yoshlari bari 8 taga olishaveradi. 8 taga olishaveradi. 3 tadan tuqqan sog'liqlar. Mana akalar 3 tadan tuqqan yemga tayyor ishqibozlar xudo xolasa. Bermaydi ham, tamom. Mana akalar, mashalloh lekin Hammasi suyayli. hammasi suyali, qara. Mashalloh. Qo'yavering. Qo'ylar hammasi akalar kichkina qo'ymas. Hammasi yirik. Kichkina qo'ylar emas. Kichkina qo'ylar emas. Xudo xolasa hammasi yirik sog'liqlar. Qara. Mashalloh. Havas qilib boqing qo'ydi zo'rini dedi. Tursun Po'lat narxi bo'ldi, tamom. Bo'ladigan. 3 million, 3 million 200, 3 million 100 ham yo'q. 3 million 900 ming so'mdan Toshkentgacha. 3 million 900 dan, 2 million 900 dan. 2 million 900. Ey! Va 2 million 900. Ertalabda ishtahadorchi oldingizmi 3 million 900 dan devorasizmi? Ya 2 million 900 mingdan Toshkentgacha yetib beraman. Ey joning hisob bo'lsa, ey o'tamiz. Ishtahadorchi olibsiz, o'tamiz. Va sen boyaka. O. Oldi chuchumuchi gapi yo'q. 2 million 800 ming so'mdan realni olaman Azamjon degan odam bor, telefon qilsa 2 million 800 ming. Jon hisob bo'lsin, akalar shoshiling. Tirs like bosing, xudo xolos. 2 million 800 ming so'mdan yetkazib berasiz. Va 2 million 800 mingdan Azamjonga realni olaman. Dastlabkasi Dastlabkasi Toshkentga ketaveradi. bo'ldi, gap ya, akalar lekin shoshiling. Yomonsan biz. O'qimas Azamjon aka. Bo'ldi. Realni oladigan odam. Bo'ldi, gap ya, akalar yomonsan biz. Keyingi partiyalar boshlaydi, tamom. Akalar yomonsan biz. Keyingi partiyalarimizga bundaqa qo'chqaridan bo'lsa olib boqaman. Sifatligidan bormi Azamjon degan akalarimizga. Mana akalar, mun qarang. Mashalloh. Akalar havas qilganlar bittadan like bosib qo'rasiz deydi. Xudo xolasa havas qilgan havasiga yetadi deganda xudo xolasa bundaqa qo'chqarni zo'rlardan olib boqib, hammasiga yeyishini qarang akalar. Mana kambayon variantdan dedi, monuni qarang. To'sin akalar, mana qo'chqorda legendalar deb monundaqalarni aytadi. Ayson yuring deb. Mana akalar. Tursun Po'lat qo'chqor mahar to'ralasi ham. Bitta ham qo'chqar Azamjon aka zotoli ko'paytirib yuramiz. Mana akalar. Zotoli ko'paytirib yuramiz degan obunachilarimizga xudo xolasa qo'chqorda legendalar, yuzlariga qarang akalar. Mashalloh. Mana akalar. Tursun Po'lat necha oylik bular? 8 oylik Azamjon. To'rovi ham qo'chqor. To'rovi ham. Mana akalar. Hey to'sin. Janova. Mana akalar. Haqiqatan qo'ydi zo'ri bo'lsa olamiz degan akalarimizga. Tursun Po'lat.
Bunday gap videoni cho'zmaylikda borib bo'ladigan gap narxida deydi, yengil-yengil tars turs deydi-yu. Qoldi narx Hasanboy aka 3,5 36 qo'yishyapti bunaqa qo'ydi. Kim qoldi beranda 3 million 300 ming so'm. 3 milliondan, ey. Bir joyda 3 milliondan berishadi, dastlabki qilib yetkazib berasiz, tamom. Gap qo'shma, keyin 3 million 100 ming so'mdan. bo'ldi. Hisob bo'lsa akalar, lekin shoshiling 3 million 100 ming so'mdan yemga tayyor zo'rlar yetib boradi. Tirs like bosib qo'ying, xudo xolisa. Qo'chqorda legendalar. Yo'masan biz keyingi partiyalar, yo'masan biz keyingi partiyalarimizga mana undaqa chiroyli qo'chqor sog'liqlar bo'lsin degan akalarimizga mana akalar. Mo'g'ana. Qo'chqorni sog'lom tursin bo'ladi bular. Aytjanlar, o'sha. Mo'g'ana akalar. O'ta sog'lomidan bo'lsin degan akalarimizga tashlab qo'yasiz, deydi mana uni qara. Mashallah degan tog'alarimizga tashlab qo'yasiz. Aytjanlar, qo'chqor sog'lommi bu? Sog'lig'a bu. Sog'lig'a akalar. Mashallah. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq dedingizmi? Mana akalar. Yeb ichishi zo'rmi? Yeb ichib bir haftasini olishoradi Hasanboy. Xotirjam, bemalol. Xotirjam. Quloqlari uzun, ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq olamiz degan hojiy tog'alarimizga xudo xolasa. Gruppalarga poddelista qilib tarqatib qo'ying, like'larni bosib, bomba qilib video. Mana akalar, hikoyarogan qo'ylab qochib ketib qolyapti. Eng asosiysi sog'lom bo'lsin dedi akalar. O'ta sog'lom Hasanboy aka, charslik qilyapti. Sog'lom dedi, xudo xolasa akalar, mana qo'zlagib tetobening kichkina, bachkana qo'ylamas, sifati zo'r. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Yoshlari qanaqa, necha oy dedingiz? Yoshlari 5-6 oylik olishoradi. 5-6 oylik atrofdagi qo'zi qo'chqor qo'zi sog'liq. Narxi bo'ldi, bo'ladi, bola degan. Bo'ldi narxi. 2 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha olishsin mana. 10 million berishadi, 2,5 milliondan bo'ladi. Ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq. Yengil. Ey, 2 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha dastlabki haqi beraman. Yo, 2,5 milliondan berishadi. 10 million unda qoplamaydi Hasanboy aka. Ey! Yengil. Tirs. Voy, 2 million 600 ming so'mdan. Jon hisoblasin, dastlabkasichi. Dastlabki Toshkentgacha Xotirjam. O'ylanmay. Mana akalar, o'ylanmay aloqa chiqing. 2 million 600 ming so'mdan ikkita qo'chqor, ikkita sog'liq yetib boradi. Bemalol aloqa chiqing. Yo'masan biz keyingi partiya. Akalar, o'sha nima deydi? Siz kutgan oxirigacha kutgan davr keldi deydi akalar. Mana qo'zini sifatli, chiroyli deydi. Qo'ziga bitta turishni like bosib qo'ying. Qo'zini qara. Mashallah, akalar qara. O'ta soy jonivor. Akalar qo'ydi qarang, o'ta sipanchalo, sipani ketyapti. Burkak, xudo xolasa akalar. Yeb ichishi eng asosan zo'r deydi. Mana akalar. Xotirjam bir haftasini olishaveradi yeb ichishini. Mana yeb ichishi kambayin. Yeb ichish o'ta zo'r Hasanboy. Necha oylik tursin bo'ladi bular? Ular 2 oylik, 3 oylik atrofida. 2 oylik atrofida, lekin qo'l kaltatib qarang, voy jonivor, qarang yeyishini qarang akalar. Mashallah. Kommentda bomba qo'yam. Voy tursin bo'ladi. Bo'ladigan gap narxi o'sha boshida o'sgan. Boshida o'sgan 1 million 600 ming so'mdan. Jon hisob bo'lsin akalar, lekin shoshiling. Dastlabkasichi. Dastlabkasi Vodiy bo'ylab. Vodiy va Andijon farg'ona yetib boradi. Bo'ldi, gap akalar, lekin shoshiling. 1 million jon hisob bo'lsa akalar, lekin shoshilavering, tamom.